Assalomu alaykum. Biz ayni damda Buxoro shahridagi Islom Karimov ko'chasidamiz. Ko'rib turganingizdek, bu yerda ham keng miqyosdagi bunyodkorlik ishlari boshlangan. Bilamiz, Islom Karimov ko'chasi, ya'ni mana vokzal chorrahasi Buxoro shahridagi eng tirband markaziy ko'chalarimizdan biri hisoblanadi. Ma'lumotlarga qaraganda 12-13 ming mashina qatnoviga mo'ljallangan ushbu yo'ldan bugungi kunda 30 ming, 40 ming mashinalar qatnovini kuzatishimiz mumkin. Mana shu tirbandliklarni oldini olish maqsadida ayni damda bu yerda piyodalar yer osti o'tish yo'lagi barpo etish ishlari boshlandi. Hech kimga sir emas, aynan shu yo'l qismida kunning istalgan vaqtida tirbandliklarga guvoh bo'lar edik. Ayniqsa ertalab va oqshomda uzundan uzoq navbatlar kuzatilar edi. Shuning uchun ham yer osti piyodalar o'tish yo'lagining aynan shu hududda qurilishiga zarurat bor edi. Bugun esa aholining talab va istaklaridan kelib chiqqan holda zamonaviy, qulay va xavfsiz yer osti o'tish yo'lining qurilish ishlari boshlab yuborildi. Yer osti o'tish yo'lining uzunligi 40 metr, kengligi 4 metr, balandligi esa 2.3 metrni tashkil etib, qurilish ishlari Buxoro yo'llardan muntazam foydalanish unitar korxonasi tomonidan amalga oshirilmoqda. Loyiha qiymati 6 milliard so'mni tashkil etadi. Shunday yer osti o'tish yo'li Bahovaddin Naqshband ko'chasi, Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi, Buxoro filiali oldida ham barpo etilmoqda. Qurilish ishlari Romitan yo'llaridan muntazam foydalanish unitar korxonasi tomonidan amalga oshirilmoqda. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan 91D avtomobilimizni 03-kilometrida yer osti yo'lagi qurish ishlari jadallik bilan boshlanib yubordi. Piyodalar o'tish yo'lagini asosiy o'lchamlari 300 metrga uzunligi eni 4.5 bo'ladi. Shu balandligi 2.5 metrni tashkil qiladi. 20dan oshiq ishchilar ishlayapti, 15dan oshiq texnikalar ishlamoqda. Qazish ishlarini olib boryapmiz. Bu piyodalar o'tish yo'lagini 2 oy muddatda aholiga topshirish rejalashtirilgan. Ma'lumot uchun, shunday yer osti o'tish yo'llarini Buxoro davlat universiteti, Buxoro muhandislik texnologiya instituti, Buxoro markaziy bozori oldida ham barpo etish ishlari rejalashtirilgan.